Viloyatimizda sayyor qabullar va sayyor sudlar davom etmoqda. Bloq boshi va Qo'rg'ontepa tumanlarida o'tkazilgan navbatdagi tadbirlarda bir qancha jazoni o'tayotgan mahkumlar muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Buloqboshi tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya bo'limi tomonidan ayni paytda hisobda turuvchi fuqarolar bilan keng jamoatchilik ishtirokida doimiy ravishda profilaktik ishlar olib borilmoqda. Tuman prokuraturasi hamda jinoyat ishlari bo'yicha Buloqboshi tumani sudi bilan hamkorlikda sayyor sud majlisi o'tkazildi. Uning davomida qilmishdan chin dildan pushaymon bo'lib, tuzalish yo'liga o'tgan va axloq tuzatish ishlari jazosini belgilangan tartibda o'tab, halol mehnati bilan o'rnak bo'lgan fuqarolarning jazosini o'talmay qolgan qismi shartli ravishda ozod etishga almashtirildi. Albatta bunda fuqarolarning shu kunga qadar yuklatilgan majburiyatlarni og'ishmay bajarishi, yashash joyidan ijobiy tavsiflangani, oilaviy holat singari bir qator omillarni inobatga olindi. Shu tariqa yurtdoshlarimiz oilasi bag'rida peshona teri bilan halol rizq ro'z topish uchun yana bir imkoniyatga ega bo'ldilar. Ushbu sayyor sudda 7 nafar jazo muddatini o'tayotgan shaxslar namunali o'taganligi sababli hamda qilmishidan o'ziga xulosa chiqarganligi sababli muddatdan ilgari shartli ozod qilindi. Hamda bir nafar shaxs ozodlik cheklash jazosini o'tashdan bo'yin tovlaganligi sababli jinoyati og'irroq turiga, ya'ni ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Probatsiya guruhi hisobida jazosini o'tayotgan shaxslar bilan muntazam ravishda profilaktik ishlar olib borilmoqda. Ularga jazosini namunali o'tashi, kelgusida qayta jinoyat sodir etmasligi bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Ayni chog'da ozodlikdan mahrum qilish jazosi yengillashtirilib, axloq tuzatish ishlariga almashtirilgandan tegishli xulosa chiqarmagan, tayinlangan jazoni ijro etishdan bo'yin tovlagan fuqarolarga nisbatan jazolar qat'iylashtirildi.